Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar. Qadrli obunachilar. Hurmatli obunachilar deymiz yana bir bor. Tak, akalar. Bir narsani aytib o'tmoqchiman. Enrularimiz borligini. Ko'pincha rasm qo'yaman, videoga hech syomka qila olmadim. Birikta fermer akalarimiz bormi, shulardan bir qo'ying deganida. Mana endi qo'yapmiz. Enru. Короче, bu 800 litrlik. Da, bu burchagini ko'rsatyapman, bu Powerstone'ni. Bu mas narglarni ham ko'rsataman. Bu Powerstone'ni, chunki kelgan paytda butani ko'ryapsizlar, uni bitta baloni ham chiqib qolgan. A tak, undan tashqari apreskvitillarimiz, dori sepadigan navesnoy apreskvitillar deyiladi. Tak, 600 litrlik. Da, 600 litr. Ana 800 litrlik. Bular hammasi turetskiy. 600 litr. Ana 800 litr. İki xil rangda var. Hozir navesni shtangalarini ko'rsataman sizlarga. Mana bu shtangalari. Mana. Tak, 3 metr, 3 metr, 6 metrlik bo'ladi. Tak, hozir bu tomondan ana qilaman. Tak, bular dayilni zavodlar uchun motorlar. Motor hisoblanadi. Mana to'lni syomka qildim. Bunu biladi hamma, ya'ni traktoristlarimiz biladi. Ulab turuvchi men hozir tilim uchimda turdi, chunki traktorist emasman. Boyaga navesnoy bilan, to есть enru bilan traktorni o'rtasida bog'lab aylantirib turuvchi vositasi hisoblanadi. Men sizlarga o'zbekcha adabiy tilda tushuntirdim. Tak, mana enru. Buni hamma biladi. Nimaga ishlatishdi? Tak, 3ta enerumiz qoldi. Asosan apreskvitillarimiz bor. Mana. Apreskvitillarimiz ko'p. Narxlar bo'yicha lichkaga o'tasizlar. Sababini aytaman. Narxni birdaniga chiqarib bera olmayotganimni. Valyutamiz har doim o'ynayapti, akalar. Bu bir. Biz buni valyutaga olib kirganmiz. Valyutaga olib kirganimizdan keyin, ya'ni import qilganimizdan keyin NDS to'laymiz va hokazo. Buni o'zini qo'shimcha qiymat soliq to'lovlari bor. Buni olib kirganimizdan keyin narxlar o'zgargani uchun men sizlarga bugungi so'ragan narxlaringizni chiqarib beraman. Ya'ni bugungi so'ragan narxlaringizni. Ko'rib oldinglar-a? Shtangalari mana bu yerda yotibdi. Mahsulotga 1 yil garantiya beramiz har bittasiga. Apreskvitilimizga. Shu akalar yoqqan bo'lsa, obязательно obuna bo'lishni unutmanglar.